E, bo'ydoq ukajonlarim, do'mbillab so'mbillab yuribsizlar, qishni qahraton sovuqdan qo'rqyapsizlarmi? Buning yechimi topildi. Qahraton sovuqdan qo'rqmanglar. Uylanaveradigan davrlaring keldi. Sotaman, ketaman degan котёл larni ko'ryapsizlarmi? Eng zo'ridan bo'ladi. 3 yil garantiyasi bor ekan. Qalinligi, listlarning qalinligi 4 yil bo'lar ekan. Qadrdonlar, электронный qismiga 1 yil garantiya. Bu yerda 100 kvadratdan boshlanib 300 kvadratgacha котёл larimiz naq turibdi. Заказ ga 500, 1000, 2000, 3000 kvadratgacha qilib berilaveradi. Manzil Farg'onani bu yoqdasi Bachqir qishlog'idan bo'lyapti. 100 kvadratlikka keladigan bo'lsak, narxi atigi, qadrdonim, 900 dollar. 200 kvadratlikka keladigan bo'lsak, narxi atigi 1000 dollar. 300 kvadratimiz, boring, xalq mazza qilsin, 1100 dollar bo'lar ekan. Atigi 100 kvadrat joyga bir sutkasiga 40 kilo ko'mir расход qilar ekan. Bunaqangi котёл ni umuman topolmaysiz. Ishlab chiqaruvchi akalardan bo'ladi. Darvozaga gul chiqarish xizmatimi, pechkalarga lazer xizmatimi, farqi yo'q. Akalarimiz zo'r qilib xizmatlarni ko'rsatib beraveradi. Pastda nomer qoldirganmiz, aytilgan narxlarning ichida. Vodiy bo'ylab доставка si ichida, qolgan joylarga kelishiladi. Bo'ydoq ukalar, bosib olish kerak, uylanish kerak endi.